motivatsiya bor. Lekin afsuski, motivatsiya bu doimiy narsa emas. Motivatsiya qachondir kimdandir olsak, qachondir kimdadir natijani ko'rsak, bizda ham paydo bo'ladi va vaqt o'tgandan keyin, masalan, 2-3 kundan keyin u so'nadi. Yoki 1-2 haftadan keyin u so'nadi. Yoki kimdadir uzoqroq 1 oy bo'lishi mumkin, u so'nadi. Motivatsiya so'nadigan narsa, u har doim bir darajada bo'lmaydi. Motivatsiyani bir darajaga ushlab turadigan, motivatsiyamiz bo'lsa ham, bo'lmasa ham bizni maqsadga olib keladigan narsa bu intizom. Ya'ni disiplina. Disiplina, intizom ishlashi uchun biz o'zimiz bilan o'zimiz kelishishni bilishimiz kerak. Qanday qilib o'zimiz bilan o'zimiz kelishishimiz mumkin? Misol qilib aytadigan bo'lsam, men ingliz tilini o'rganishni boshlagan paytim, men xuddi mana shu ishni qo'lga kiritish uchun ingliz tilini o'rgana boshlaganman, do'stlar. Menga hech kim garantiya bermagan. Sen ingliz tilini o'rganganingdan keyin mana shu ish seniki deb menga hech kim aytmagan. Men ingliz tilini shunday ko'zimni yumib, mana shu ish uchun boshladim, yaxshi niyat qilib boshladim va men buni tashlamayman deb o'zim bilan o'zim kelishganman. O'zimga o'zim tushuntirganman. Xurshida